Bisunnatlar kimlar debdilar? Adham Ahmedov. Bisunnatlar sunnatni inkor qiladigan toifalar. Sunnatni inkor qilishadi. Bu sunnatni inkor qilishdan maqsadlari payg'ambar alayhissalomning maqomlariga o'zlarini qo'yib olmoqchi bo'lishadi. Sunnatni inkor qiladigan toifalarning Turkiyada juda kattalari bor, ya'ni bu ishni boshlab berganlar. Katta demaylik, bir pastkash odamlar bor. Mustafa Islom o'g'li degan odam bor. Shu odam 80 ta kitob yozgan. Sunnatni inkor qiladigan odam 80 ta kitob yozgan Qur'onga sharh deb. Sunnatni inkor qilib nimaga 80 ta kitob yozdi-kin u? Shu savolga berishganda javob yo'q. Nimaga kitob yozyapti u? Sunnat kerak bo'lmasa. Ya'ni Qur'onni bayon qilib beradigan sunnat kerak bo'lmasa, sizni ham bayoningiz kerak emas bizga.